Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, musofirda yurgan aka ukalar, qadrli obunachilar. Mana bugun navbatdagi darvozamizni ham biz joyiga olib kelib установка qilib bo'ldik. Bu darvozamiz Farg'ona viloyati Beshariq tumaniga olib kelib o'rnatildi. Beshariq, Yuqori Zarqaynar qishlog'ida ekan. Mana juda chiroyli holda o'rnadi darvozamiz. Darvozamiz haqida, materiallari haqida ma'lumot berib o'tsak, eniga 3 metr, bo'yiga 3,40 razmerga o'rnadi bu darvozamiz. 9 200 000 so'mga summasi olib kelib o'rnatildi. Darvozamiz materiallari haqida ma'lumot bersak, стойка lari круговой швеллер bo'ldi, 10 ga 5 швеллер, profillar 6 ga 4, 1,7 стена da bo'ldi, listlar ikkilik listda bo'ldi. Darvozamiz juda chiroyli holda o'rnadi. Tepasiga навес i bilan qo'yildi. Навес i ham juda chiroyli holda. Навес tepasi leksan bo'ldi. Навес imiz oldiga 1,30, eniga 3,60 bo'ldi. Bu навес imiz bir kvadrati 700 000 so'mdan leksanli holati, профнастил holati bo'lsa 500 000 so'mgacha qilinyapti. Darvozamiz orqa holatlarini ko'rsatib o'tsak, darvozamiz orqa holatlari, orqalari ham tekis, juda chiroyli holda o'rnadi. Tepalari lazer deyilganda, darvozaxona sal yorug' bo'ladi, yorug' tushadi deyilgan holda lazer qilib berildi. Замок lar har doim o'rnatilgan, o'sha зубр замок yaxshi xizmat qilib kelayotgan. O'rtalariga nikel qilib, нежвинка qilib ruchka qo'yildi. O'ziga xos juda chiroyli holda tushdi. Hurmatli aka ukalar, kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz, bemalol murojaat qilishlari mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка bor. Hurmatli aka ukalar, doim kuzatib boringlar, keyingi videolarimizda ham o'rnatish, краска sepish jarayonlarini qo'yib borishga harakat qilamiz. Doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.